Assalomu alaykum hammaga. Bizani xudo xolasa kotelimizni ichini zazori yine. Ichini zazori yine bir barmoq zazor. Bu degani suvni kam oladi bu. Qizdirib berishi effekti yaxshi bo'ladi. Kime shunday kotellar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarga bog'lanaverasizlar. Sifatli qo'ldan kelgancha garantiyalatib chiqarib beramiz. Bunda yine lazerli stanoklarimiz и bunda professional ustasi o'tiribdi. Xudo xolasa kime shunday xizmatdan nomerlarga bog'lanaverasizlar. И yine ustalarimiz ham zaxunni ishlab turibdi nasib etsa. Issini issa deyman, sovuqmi sovuq deyman. Yana ko'mir kotellarni ishlatib, akkuratni ishlatib yasab turibdilar yana. Ish ham qizg'in jarayonda ketib turibdi, xudo xolasa. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarga bog'lanaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.